Assalomu alaykum, muhtaram teletomoshabin. Namangan viloyatining so'lim maskanlari haqida ma'lumotlar berishda davom etamiz. Bugungi ko'rsatuvimiz poytaxt bilan Namanganning darvozasida joylashgan Pop tumanidan tayyorlanmoqda. Munchoqtepa deb atalishiga asosiy sabab bu munchoqlar yer yuziga chiqib qolish natijasida Munchoqtepa deb mahalla aholi tomonidan aytib borilgan. Ko'zalan har xil silindr simonlari bor, doira simonlari bor. Namangan viloyatining qadimiy hududlaridan topish imkoniyati bor. Chirchir mamo, chirchir ona deymiz, sodaylilar misol chirchura tabo deydi. Bu joyda 5 ta yirik katta qishloq bor. Turkiy yozuvlarda, arab yozuvlarida bu joyni Poshaxo'ja qishlog'i deb aytiladi. Bizdan keyingi avlodga qo'ldirishga ularni yetarlicha qilib avvalashga tirishamiz. Namangan viloyatining Pop tumani qadimda Bob deb atalgan va u Qozon, Axsikent singari qadimiy shaharlar bilan bir vaqtda shakllangani tarixdan ma'lum. 9-10 asrlarda yashagan arab sayyohlari tomonidan bitirilgan yozma manbalarda ham Pop Bob deb tilga olinib, darvoza ma'nosini anglatishi qayd etilgan. Shuningdek, bobomiz Zahiriddin Muhammad Boburning Bobirnomasida ham Pop qo'rg'oni Axsining Berk qo'rg'onlaridan biri bo'lgani haqida ma'lumotlar uchraydi. Namangan viloyatidagi ko'plab arxeologik obidalarda bir umumlashma bor. Ya'ni aynan ular tuproqlardan hosil bo'lgan va bugungacha saqlanib qolgan obidalardan biri biz turgan Munchoqtepa obidasidir. Ko'rsatuvimiz davomida mazkur tepalikning tarixi va uning boy o'tmishi xususida ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Bugungacha saqlanib qolgan Munchoqtepa arxeologik yodgorligi Pop tumani tarixi haqida ma'lumotlar beruvchi eng qadimgi obidalardan biri. Ya'ni Pop shahri milodning boshlarida Sirdaryoning o'ng sohilida vujudga kelgani tarixdan ma'lum. Ijodiy guruhimiz bilan tasvirga olish uchun borganimizda arxeologik yodgorlikning yastanib yotgan kengliklarida Namangan Davlat Universiteti tadqiqotchilariga duch keldik va ularning o'rganishlari haqida so'radik. Marhamat, avvalo suhbatimizni Namangan tarixi haqida va mana shu biz turgan arxeologik obida xususidagi ma'lumotlar bilan boshlasak. Namangan o'zi qadimiy viloyat hisoblanib, mashhur yodgorliklardan bu Munchoqtepani misol qilib olishimiz mumkin. Miloddan avvalgi 4-7 asrlarda sug'orma dehqonchilik Pop shahrida rivojlangan. Bu Pop shahrida buni rivojlanish natijasida Balandtepa va Munchoqtepa tashkil topgan. Munchoqtepa deb atalishiga asosiy sabab bu munchoqlar yer yuziga chiqib qolish natijasida Munchoqtepa deb mahalla aholi tomonidan aytib borilgan. Namangan Davlat Universiteti olimlari bilan bu yerda ilmiy tadqiqot ishlarini olib borganimizda bu yerda ko'plab sag'analar topilgan. Qamish tobutining ichida jasad bo'lgan va uni kiyimi bilan, munchoqlari bilan ko'milganini aniqladik. Qadimiy shahar qoldiqlarini o'rgangan olimlar topilmalar ichida munchoqlar ko'pligiga guvoh bo'lishgan va shuning uchun ham arxeologik yodgorlik Munchoqtepa deb nomlangani ehtimoldan xoli emas. Qadimiy aholining asosiy mashg'ulotlari bular sug'orma dehqonchilik bilan shug'ullangan. Biz yana o'rganganimizda bu dehqonchilik boshqa vohalarga nisbatan boshqacharoq bo'lgan. Ya'ni ham chorvachilik ham dehqonchilik bilan shug'ullanishgan. Buni bu yerda topilgan suyaklardan, hayvon suyaklaridan, mehnat qurollaridan bu natijalarni bilish mumkin. Ayollar bu yerda to'quvchilik ishlari bilan ham shug'ullanishgan. Asosiy o'sha sag'analardan topilgan kiyimlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, juda ham mashhur chevar ham bo'lishgan bular. Sababiki o'sha kiyimlarni tikilish jarayonidagi asosiy choklar juda ham chiroyli, hozirgi chevarlar havas qiladigan darajada tikilgan. Buni biz o'sha qazilmishlar olib borilayotganda topilgan kiyimlar asosida eskizlarda ko'rdik. Ko'proq munchoqlarni o'sha ayollar tomonidan yasalganini ko'rishimiz mumkin. Bu munchoqlarning asosiy vazifasi kiyimni bezash uchun ishlatilgan. Rahmat. Mana shu Munchoqtepa aholisini juda ham madaniyat yuqori odamlar deb baholasa, demak, noto'g'ri bo'lmaydi, to'g'rimi? Albatta, juda ham bu yerda hunarmandchilik rivojlanganini ko'rishimiz mumkin. Munchoqlarni qadalishi, munchoqlar bilan bezak berishi bu yuksak madaniyatdan dalolat beradi. Avvalgi manbalarda Balandtepa,
va keyingi davrlarda Munchoqtepa deb atalgan mazkur arxeologik yodgorlik bugungacha bir necha bor tarixchi olimlar, arxeologlar tomonidan o'rganilgan. Buni ushbu o'yilgan joylar, qatlamlar orasida ko'rinib turgan sopol parchin qoldiqlari, suyaklardan ham ko'rishimiz mumkin. Mana shu Munchoqtepani ham qadimda shahar bo'lgan deb baholash mumkinmi? Albatta, Munchoqtepada asosan ikkita aholi yashash joyi bo'lgan. Birinchisi shahar bo'lgan. Shahar o'sha Pop tumanining daryo bo'ylarida asosan joylashgan. Mana biz turgan joylar qabriston bo'lgan. Asosan shahar joylari buzilgan. Afsuski bugungi kungacha saqlanib qolmagan. Lekin bizga bu Munchoqtepa asosan saqlanib qolgan va hozirgi kunda nazoratga olingan. Bu yerda juda ham katta ilmiy ishlar boshlangan. Biz yosh olimlar shu joylarni o'rganishda davom etamiz. Munchoqtepaning tabiati butunlay boshqacha. Mana hozir ko'ryapmiz-da, biz qariyb dengiz sathidan 2000 metr balandamiz va aytishlaricha bu yerda doimo mana shunday shamol bo'lar ekan. Lekin shamolning kuchliligi bizning mana hozir ko'ryapsiz, harakatlarimizga ham ta'sir qilyapti. Lekin ko'rsatuvimizga xalaqit bermayapti. Arxeologlar bu yerdan topilgan sopol idish parchalari hamda munchoqlardan obidaning buyuk ipak yo'lida joylashganini ham aniqlashgan. Qazishma ishlarida 47 ta qamish tobut va sahnalar topilgan bo'lib, bu noyob hodisa sifatida baholangan. Ko'rib turganimizdek, bu yerda har qadamida bunga o'xshagan topilmalar juda ham ko'p. Ulardan biri mana ko'zi, qo'limdagi ko'zining bir parchasi. Ko'zalarni har xil silindr simollari bor, doira simollari bor. Aholi bunda asosan bug'doy, arpa, shunga o'xshagan sholi mahsulotlarini saqlashgan. Nafaqat bu ko'zalarimiz bu yerdan, Namangan viloyatining barcha hudud qadimiy hududlardan topish imkoniyati bor. Aqsken tepalari, Muqqalas tepalaridan juda ham bunaqa topilgan har qadamni uchratish mumkin. E'tibor bersangiz, buni ko'proq ota-bobolarimiz hunarmandligidan ham buni bilintiradi. Savdo-sotiq yo'llarda ham bularning o'rni juda ham katta bo'lgan. Mana shu joyi tabiati butunlay boshqacha ekanini anglayapmiz-da. Shuning uchun ham balki qadimiy ota-bobolarimiz aynan mana shunday joylarni manzilgoh sifatida tanlashgan, to'g'rimi? Bu yerni haqiqatan ham tabiati boshqacha. Shamol bo'lsa ham o'zining haqiqiy tabiatini ko'rsatayapti. Bu chiroyli albatta. Qadimgi pop haqida so'z yuritganda, taxminan 10-asrda yashagan mashhur shayx Bob Farg'oniy xususida fikr bildirish o'rinlidir. Bu zot mashhur shayxlardan bo'lgan va Bob taxallusi bilan nom chiqargan. Uning buyuk alloma bo'lgani haqida ko'plab kitoblarda ma'lumotlar ham yozib qoldirilgan. Tuman markazidagi mazkur turizm maskani ana shu ulug' zot sharafiga bunyod etilgan bo'lib, ziyoratgoh xalqimizning buyuk ajdodlariga bo'lgan yuksak hurmat-ehtiromi ifodasidir. Hazrat Bob Farg'oniy Bob nomi bilan nom qozongan, bu to'g'risida Muhammad G'iyosiddin bin Jaloliddin G'iyos ul-Lug'at asarida shunday deydiki, Bob nomi arabchadan tarjima qilganda darvoza ma'nosini bildiradi. Ya'ni bugungi kunda Bob nomi o'zgarib Pop nomiga aylanadigan bo'lsa, hozirgi Toshkentdan Namanganga vodiyga kiraverishdagi darvoza hudud sifatidagi nom bilan bevosita chambarchasi bog'liq. Abdurahmon Jomiy o'zining asarlarida ham o'sha Farg'ona vodiysida din ishlarini o'rgangan va ularni xalqqa yetkazgan shaxs sifatida e'tirof etib boradi. Hazrati Bob Farg'oniy tarixchilarni aytishiga qaraganda tasavvuf ilmini o'rgangan 4 ta insondan biri sifatida e'tirof etiladi. Hattoki ba'zi bir manbalarda uni Imom al-Buxoriyga tenglashtirishadi. Hazrati Bob Farg'oniy mana shu hududda yashagan va qabrlari shu joyda joylashgan. Bu 2019-yilda tumanimizda olib borilgan Obod markaz dasturi doirasida ko'rkam mana shu holatdagi ziyoratgohga aylantirilgan. Qadamjo zamonaviy va milliy me'morchilik an'analari asosida barpo etilgan. Ayniqsa naqshinkor ayvonlar, ularga monand qurilgan ustun, o'rindiq va bezaklar, ekilgan manzarali daraxt va maysazor bu yerga kelgan sayyohlarga manzur bo'lishi shubhasiz. Ziyoratgoh to'rida ulug' zotning qabri joylashgan. Tarixiy kitoblarda Hazrati Bobning yashagan davri haqida aniq raqamlar keltirilmagan bo'lsa-da, olimlarning xulosalariga tayanib 952-1043 yillarda yashab o'tgani qayd etilgan. Popning Chodak qishlog'i
nafaqat tumandagi, balki Namangan viloyatidagi eng qadimiy maskanlardan sanaladi. Buni hozirgi kungacha saqlanib qolgan obidalar, allomalarning qadamjolaridan ham ko'rishimiz mumkin. Xususan Ismoil Atoyi ziyoratgohi Chodak qishlog'i markazida joylashgan. Milliy uslublar uyg'unligida muhtasham tarzda bunyod etilgan obidani Chodakka kelgan sayyoh borki ziyorat qiladi. Chodakda hozir tarixiga 4,5 ming, 5 ming yil vaqt o'tgan deb shu taxmin qilyaptilar tarixchilar. Ingliz tarixchilari yozgan kitoblardan ham o'sha manbani topsak bo'ladi. Nima uchun Chodak deyiladi? Endi Chodak deyishining sababi 11-asrda Chodakda qattiq vabo bo'lgan. 41 ta odam tirik qolgan ekanda, 41 ta odam ular ham savdogarlar, safarda bo'lgan odamlar. Ular 41-lar yeri deydi. O'sha yerga kelib ancha muddat yashagan ekan. Shu muddat endi 20 yil yashaganmi, 30 yil yashaganmi, shu muddat ichida Eronni Hamadon degan shahridan olimlar kelgan ekan. Ular vaqtda chechakchilar degan kasallikdan qishloqlarni tozalab, Jotak degan ekan keyin. Jotak degani ajdodlar joyi degan ma'noni bildiradi bu. Tak tupimizni joyi degan ma'noda da bu. 1100-yillarda mana Ismoil ota kelgan. Mana mahalliy xalq bilan birgalikda shu yerdan joy so'rab, eshetga o'rnashganlar. Ma'rifat tarqatganlar da bular. Tushundingizmi? Mana bu yerdagi odamlarga ilm tarqatgan aytaylik, mana bu mahalliy xalqqa. Ulug' zotlardan sanalgan Ismoil Atoyi aslida Turkistonning Sayramida tug'ilgan. O'sha davrning bilimdon kishilaridan bo'lgan Bobo Yusuf Hamadoniydan ilm olish maqsadida Chodakka keladi va umrining oxirigacha shu yerda yashab, xalqning ma'rifatli bo'lishiga hissa qo'shgan. Ziyoratgohda bunyod etilgan maqbarada allomaning qabri mavjud va mutasavvif olim haqidagi ma'lumotlar ham yozib qo'yilgan. Unda aytilishicha Ismoil Atoyi Xo'ja Ahmad Yassaviyning ukalari bo'lgan ekan. Mana shu ziyoratgoh haqida so'ramoqchi edim. 4-chi marta restavratsiya bo'lishida mana bu. Oldin bir kichkina maqbaracha bo'lgan. Ishlarini olgan vaqtimizda 70 santimetr uzunligiga, buyog'iga 40-45. Buni sekin andaqa qilib arxeologlar bilan gaplashsak, Amir Temur davriga to'g'ri keladigan g'ishlar ekan ular. Bugun yoshlar mana shu inson haqida ma'lumotga egami, chodakliklar? Ismoil Otobo deydi. Shetdan o'tgan, ketgan 7 yoshdan 70 yoshgacha faxrlanib duo qilib ketadi. Chodakda Ismoil Atoyining singlisi Bibi Fatima nomi bilan bog'liq ziyoratgoh ham mavjud. Soy yoqasidagi bu joy aslida yurtimizdagi sayyohlarga juda yaxshi tanish. Yil 12 oy yam yashil turuvchi sumbula giyohlaridan buloq suvlari xuddi sharshara misol oqib turadi. Suvini shifobaxsh deb iste'mol qiladilar. Xalq tilida bu ziyoratgoh onalar ko'z yoshi, Chirchir momo deb ham ataladi. Chodak qishlog'i hududidagi Chirchir momo deb nomlanuvchi ziyoratgohdamiz. Mana shu ziyoratgoh tarixi haqida gapirib berishingizni xohlardik. Nima uchun Chirchir momo deyiladi? Menimcha chodakliklar boshqacha nom bilan ham atashadi, to'g'rimi? Aytib bering. Chirchir momo, Chirchir ona deymiz. Chodaklilar misol Chirchura tabo deydi, ona ko'z yoshlari deydi. O'sha Ismoil Atoyini singillari bular. Ulardan kichkina singillari. Demak, mana shu ziyoratgoh Ismoil Atoyini singillarini qabri borligi uchun uning nomiga ataladi. Albatta. Ularning otlari Bibi Fatima degan ekan. Bibi Fatima onamiz qazo qilib qo'ydilar shu yerda. Shu qazo qilgan joyda endi u vaqtda udum bo'lgan qazo qilgan joyga qo'yilgan. Mana bu sumbulalar paydo bo'lib, mana bu yerda buloq vujudga kelgan. Endi shu buloqni hisobiga mana sumbulalardan xuddi onalar ko'z yoshda qoqadi. Ha? O'shaning hisobiga bular onalar ko'z yoshi, Chirchir momo, Chirchir ano xalq nomlab ketgan. Bu ziyoratgoh menimcha keyingi yillarda obod bo'ldi yana ham, to'g'rimi? Mana mustaqillik bo'lgandan keyin mana bu joylar obod bo'ldi. Odamlar ko'p keladimi ziyoratchilar? Kunlar isitsa o'zi betga bu vodiydan emas, Toshkan, hatto Vohadan, Surxadaryodan kelib ketadi. Yerdi tagidan qishin yozsin, bu qurimaydi. Yil 12 oy sumbulalar mana shunday yam yashil turadimi? Yil 12 oy sumbulalar mana shu yam yashil turadi. Qurigani to'kilib ketaveradi o'zi. Tagidan yangisi ko'karib, yana ko'm-ko'p bo'lib chiqaveradi. Keyingi yillarda bu ziyoratgoh obodonlashtirilib, sayyohlar uchun barcha zarur sharoitlar yaratilgan. Sharqirab oquvchi soy, zilol buloq suvi, turli daraxtlar soya salqinlik baxsh etadi. Ko'rsatuvimizning navbatdagi manzili guvohi bo'lib turibsiz.
Pop tumanining chotqol tog' tizmalarida joylashgan toshli uylar bo'ldi. Bu uylarda mana shu tog' tizmalarida bir nechta ekan. Ko'rsatuvimiz davomida mana shu qadimgi odamlar yashagan manzilgoh haqida ham ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Chotak hududidagi Guliston mahallasi chotqol tog'lari yon bag'rida joylashgan va Namangan viloyatining eng chekka nuqtasidagi mahalla. Chotakka bahor ancha kechikib keladi. Ko'rib turganingizdek bu yerda bodom, o'riklar endi gullagan. Tog' o'simliklari ham endi unmoqda. Bizni mana shu tog' tizmalaridagi toshdan yasalgan uylar e'tiborimizni tortdi va siz azizlarga da ko'rsatishga jazm etdik. Bu joyda 5 ta yirik katta qishloq bor. Turkiy yozuvlarda, arab yozuvlarida bu joyni Poshaxo'ja qishlog'i deb aytiladi. O'sha qishloqqa qarashli bo'lgan Duob qishlog'idamiz. Duob ya'ni ikki soyning qo'shilishi degan ma'noni bildiradi. Bu joylar tarixiy joylar bo'lib, Gulistonning markazida joylashgan bizda madrasa bo'lgan. Bular ikki xil dahmat, muxonalar, bu Mug davlatidan qolgan. Mug davlati Qosonsoyda poytaxti bo'lib, bu yeri o'sha Bo'stonliqning Ugon soyigacha bo'lgan joyda muxonalar mavjud. Ekspeditsiya a'zolari ularning ichidagi tarixiy manbalarni olgan. Dahmasida dafn qilingan, lekin ikkinchisida odamlar yashaydigan ham bo'lgan. Chunki u joyda karvon yo'li o'tgan. Aytishlaricha tog'yon bag'rlarida bu kabi toshdan yasalgan uylar ko'p bo'lib, bu yerda yashovchi aholi ularning tarixiyligi, kim qurganiga unchalik ham e'tibor bilan qarashmagan. Xonadoni tog'ga tutash bo'lgan Davudxon To'rayev esa bolalik xotiralarini so'zlab berdi. Mol qo'yib qo'yib yurardik. Yomg'ir yoqqan kuni ular tarqalib kelmaydi hovliga, uyiga qaytib. Ularni istab chiqdim men. Kallam suqib ko'rsam, hamma o'sha echki qo'ylarim choqqa kirib o'pdi yomg'irdan-da. Keyin qiziqib ichiga kirdim. Kirib ularni chiqarib yordim-da, issiqqina edi. Unda tagida sovuq tuproq bor edi. Keyin qiziqdim, chiqib qarasam echkilar tushib ketdi hovliga. O'tolan yulib, o'tdi yoqib, qiziqishga kishisini o'tirdim o'sha yerda. Unda yomg'ir o'tmagan, u butun edi. Shu komandochiga o'xshagan nayza topganman. Mug'uylar bu yerda juda ham ko'pmi? Ko'p. Men sanab chiqqanman 24 ta bor. Mana shu men regionimda. Faqat shu tomonda o'shalar ham. Rahmat. Bu mustahkam ha. Mana hozir tog'da shamollar bo'ladi. Qancha dovullar, to'g'rimi? Ulardan mana omon saqlanib bugungacha yashab kelyapti. Yashab keldi. Endi harakat qilamiz. Bizdan keyingi avlodgan qo'ldirishga ularni yasarasi qilib avvallashga harakat qilamiz. Toshli uylar chindan ham mustahkam qurilgan. Bir-biriga shunchalik zich joylashtirilganki, zamonaviy sement qoplamalari ishlatilmasdan ming yillar davomida yashab kelayotganiga odam hayratlanadi rosti. Baland tog'ning yirik toshlari, qoyalari oldida u kichik ko'rinsa-da, aslida anchagina katta va o'ziga xos. Toshli devorlarning eni qariyb 2 metr keladi. Bo'yi esa 7-8 metrcha. Tepa qismida va yon tomonida aylana va to'rtburchak shaklda teshik hosil qilingan. Chodak qishlog'ining betakror tabiati, tog'lari yu tanti odamlari, qadimiy maskanlari haqida soatlab gapirish mumkin. O'ziga xos tomoni tog'lar bag'rida joylashgani uchun havosi biroz sovuqroq va seryog'in bo'ladi. Tasvirga olish jarayonlarimizda ham kuchli shamol esib, tabiat biroz injiqliklarni ko'rsatdi. Ammo bunday maftunkor maskanlar baribir insonga ajib taassurot berishi, sayohat qilsa umriga umr qo'shishi shubhasiz. Zero chodak Namanganning turizm hududi sifatida tanlangan bo'lib, dam olgani kelgan kishi borki, olam-olam zavq olishi shubhasiz. Munchoqtepa deb atalishiga asosiy sabab bu munchoqlar yer yuziga chiqib qolish natijasida Munchoqtepa deb mahalla aholi tomonidan aytib borilgan. Ko'zalan har xil silindr simonlari bor, doira simonlari bor. Namangan viloyatining qadimiy hududlarida topish imkoniyati bor. Chirchir momo, chirchir ona deymiz, sodaylilar misol chirchura tabo deydi. Bu joyda 5 ta yirik katta qishloq bor. Turkiy yozuvlarda, arab yozuvlarida bu joyni Poshaxo'ja qishlog'i deb aytiladi. Bizdan keyingi avlodgan qo'ldirishga ularni yasarasi qilib avvallashga harakat qilamiz.